Karantinda zerikish yo'q. Mana azizlar, karantin sababli barchamiz uydamiz, oila a'zolarimiz bilan birgamiz. Mana shu qimmatli vaqtimizni bekor sarflamasdan barchamiz kitob o'qishimiz, o'z ustimizda ishlashimiz, ilm olishimiz lozim. Men bag'ringda tug'ilganman, allanga qars bolangman. Sen shod dersang havas qilgan, g'am cheksanga nolangman. Sarhadlaring tomirlarim, daryolaring qonimdir. Har giyohing motabardur, har udming jonimdir. Bu yurt mening makonimdir. Bu yurt O'zbekistonimdir. Azizlar, o'zlarimiz uchun, oilamiz, yaqinlarimiz uchun, xalqimiz uchun uyda qolaylik. Uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Bugun bir sinovni berdi Xudoim. Bu kunlardan muqim saboq olamiz. Yengish uchun virus degan baloni biz uyda qolamiz. Uyda qolamiz. Qishloqda yashaymiz. Bog' bog'chamiz tomorqaga yurak mehrin beramiz. Har qarich yerdan rizq o'stirib biz uyda qolamiz. Uyda qolamiz. Farzandlarning vaqti bilimda erur. Onlayn darslarga nazar solamiz. Kitob o'qib fikr oshirish uchun biz uyda qolamiz. Uyda qolamiz. Erkaklar baquvvat bo'lsa yengilar, hech ofat yo'lamas. Bizga bilamiz. Ularga madadkor bo'lish uchun ham ko'cha kezmay albat uyda qolamiz. Uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Zamonning zayli o'zgardi bir oz. Sabr qilaylik, keling, kutaylik bir oz. Yengamiz yetmasa bahorga yoz. Aziz yurtdoshim, uyda qoling. Virus sababli zamon notinch. Yurtimiz bo'lar osuda, tinch. Sizdan birgina bir-bir o'tinch. Aziz yurtdoshim, uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Men hozir sizlarga bizning sevimli shoirimiz Muhammad Yusufning hayoti va ijodidan va uning she'rlaridan namuna qilaman. Muhammad Yusuf Andijon viloyatining Qovunchi qishlog'ida Marhamat tumanida oddiy zahmatkash oilasida tug'ilgan. U bu qishloqda beg'ubor bolaligi, shoh-shodon o'smirligi o'tgan. Andijon, nechun qulluq qilmay Andijonga men? Shu yurtda tug'ildim, shu yurtda o'sdim. Agar do'stim bo'lsa, bitta u do'stim, nechun qulluq qilmay Andijonga men? Yodimga o'tishsin etmasam yodlar, dukcha eshonlar u qilar faryodlar. Uni tavof etgan mashrafdek zotlar, nechun qulluq qilmay Andijonga men? E'tiboringiz uchun katta rahmat. Karantinda zerikish yo'q. Ey odam, ahli inson, so'zimga quloq soling. Joningiz bo'lsin omon, iltimos uyda qoling. Sog'lig'ingiz oliy baxt asrash uchun qiling ah, ko'pga emas biroz vaqt, iltimos uyda qoling. Ey odam, sohib chiroy, iymoningiz bo'lsin boy. Ey odam, sohib chiroy, iymoningiz bo'lsin boy. Xavotirsiz, xavfsiz joy, iltimos uyda qoling. Bexavotir, xavfsiz joy, uyda qoling. Tangrining sinovidir davosi shukr sabr, hech kimga qilmay jabr, iltimos uyda qoling. Ibodatda bo'laylik, itoatda bo'laylik, qanoatda bo'laylik, iltimos uyda qoling. Men Azerbay Baxtbergen, shu karantin vaqtida uydaman. O'zim qiziqtirgan shumus bilan bandman. Uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Men katta bo'lsam shkafor bo'laman. Roblikasiga xizmat qilaman.
Koronavirusni yengamiz. Hamma uyda o'tirsa koronavirusni yengamiz. Xudo xolasa. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Nur ziyoga qonizing, do'stu qadrdonizing, mana to'la har so'zing, kitobim jon kitobim, zaf shaqqat to'lar dilim, olaman sendan bilim. Bulbulday sayrar dilim, kitobim jon kitobim, qo'limdan hech qo'ymayman, o'qib o'qib to'ymayman. Kelajakka bo'ylayman, kitobim jon kitobim. Karantinda zerikish yo'q. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. Men 4-chi davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 7 sinf o'quvchisi Abdullayeva Kamola bo'laman. Hozirgi paytda yurtimizda, nafaqat yurtimizda, balki butun dunyoga kelgan mana shu koronavirus nomli ofat bizning yurtimizni ham cheklab o'tgani yo'q. Shu sababli hozir yurtimizda karantin tashkil etilgan va biz mana shu karantin paytida ham bo'sh o'tirganimiz yo'q. Ya'ni prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ishlab chiqqan 5 ta tashabbus bo'yicha ish yurityapmiz. Karantinda zerikish yo'q. Assalom. Sosking avar bit. Qattiq et. Assalom. Qani? Karantinda zerikish yo'q. Allohga jonga kutay. Qaldirg'och. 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 Etigingni olaman. Tishigingni kiraman. Senga tadom beraman. Karantinda zerikish yo'q. Jahonim bor mening. Urgati darozisha ohu qulon bor mening ohchim oshiqtag'on atalanim bor mening siz ishkida bazida og'in xon karantinda zerikish yo'q Karantinda zerikish yo'q. Zindono obshavam. Darsado yacho chavam. Zindono obshavam. Oh guliman bulbuliman. Karantinda zerikish yo'q. Nechan yalachan, bilachat mabora, bidja achut bejanchan, bidja chilantunna bejanchan, yo'limga tichanna, chiplabada chilandim, u jala tavaqlagan, chilog'i manammi, jannat mandanacha, mattamadinam meni. Karantinda zerikish yo'q.
Biz siz uchun ishdamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Unutmang, ETV telekanali hamisha siz bilan.